Xo'sh, yana aytamiz, uskuna tanlashda, usta tanlashda adashmanglar. Zo'r. Ma'qulmi? Standart hammasi. Bortlari hammasi standart. Uskunamizni olmaga olib kelgan uskunamizni birdan sinov jarayoni qilib, sinovdan o'tkazib topshiryapmiz. Marhamat. Birinchi qolipimiz. Bismillah deb boshla. Bitti. Ashiraxon aka. Salgina bir lapakka suv oldi, bo'ldi. Avval asabga bilan mana buni ketar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana birinchi qolipdagi sinov blokchilarimiz. Olim aka, qanday bloklar? Zo'r. Ma'qulmi? Standart hammasi. Bortlari hammasi standart. Zakonni. Xo'sh, yana aytamiz, uskuna tanlashda, usta tanlashda adashmanglar. Agar uskuna shunaqa shlaka blok uskunalari, kolod uskunalari yoki mishalkalari kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Video tagida nomer qoldiramiz. Bizni podpiska bo'lmay kuzatayotganlar albatta podpiska bosib, videolarga o'z fikrlaringizni izohlarga yozib qo'yasizlar. Salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar.